Hurmatli muxlislar, hurmatli qo'shiqchi hofizlar. Ancha yillardan beri she'r mashq qilib turaman. She'rlarimga e'tibor berishlaringizni so'rab qolaman. Qizoyim, guloyim, begoyim, so'zlari, gaplari muloyim, dunyoni qizg'anmang iloyim, siz uchun qo'shiqlar aytaman. Qizoyim, guloyim, begoyim, ko'zingiz kuladi har doim, ochilib yuring siz iloyim, dardlarim bir sizga aytaman. Qizoyim, guloyim, begoyim, siz bilan yuroyin, bo'loyin, chehrasi oftobdek muloyim, kutsangiz albatta qaytaman. Qizoyim, guloyim, begoyim, men sizga hamdard ham bo'loyin, siz bilan doimo yuroyin, men faqat siz bilan ketaman. Qizoyim, guloyim, begoyim. 2004-yil bahor, Mirishkor tuman Elobod qishlog'idan.